2010-yilmi? Aybi yo'qmi? Motor, коробка, ходовой ishi yo'qmi? Balonlari ham yaxshi. Краска sichi? Biz qayerda bor краска si? Borda, eshikda bor. Bu yerda. Hech qaysi detal almashmagan. Yo'q. 2010-yil Bestimiz, Nexia 2 ni rullar qo'yishgan. Пробег i 340 dan o'tgan, yana original magnitofon, печка lari bor, barlar qo'yishgan. Чехол larni holati, poliklari yaxshi holatda. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. Orqa eshigi ochilmadi. Mana bu bagajlarning holati. Propan gaz. Mana ichida odami ham bor. Odami tushib qoladi aka, mashina sotsangiz. To'rtta balon yangi, karnital diskalari bor. Qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Yaqinroq kelay. Motor, коробка, ходовой aniq ishi yo'q, a? 100%. 2010-yil necha pul beramiz? Точка si 2,5 beramiz. O'tib beramiz, ha, biron nima? Yo'q. O'tib beramiz. Nomeringizni ayting. 50lik. Aha, 50lik. 30. 730. 80 39. 80 39. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Magicard bu Damas bu. Bo'ldi.